Do'stlar, poya qirqadigan, o'sha mol qo'ylarga poya qirqadigan ustanovimiz. 250 ming. Bo'lsa keyin safarroq berasiz. Xudo nasib qilsa. Bu og'ir narsa-da. Og'ir narsa. Ayolimdan o'zim bola kichina, kulavalaysa bittasi qolib ko'raman. Bo'lmasa shu darigisini olib kelaman. Uni nasibini olib kelaman, ko'raverasiz. Uni borib ko'raverasiz. O'g'il narsa-da ikkosi ham, nihoyat o'g'il. 200 gram, 300 gram bilmayman. To'playdi. Har xili bor. 3.5 millionlarga bor, 1 million 700 mingga bor, 1 million 600 ming shunaqa har xil. To'g'ri nech pul u? 250 ming. 250 ming. Bir kishi kesona mazza qilib. To'liq quruq ketdi. Xolaganini qo'y ketaverasiz. Qoyani o'zingiz qo'lda og'irib olgansiz. Qo'lda ketaverasiz, o'ng qo'lda bosaverasiz bunda. Burgani qolamayin, mazza qilasiz. Ayog'ingizni bosib olib. Video bo'lyapti. Chimyonlayman, chimyonlayman. Chimyonlayman. Akada shunaqa stan yubor ekan. Narxi 250 ming dedi. Kami bormi tog'i? Kami bor. Kami bor. Kami bor. Ne elektrik ham qilamiz. Ha, elektrik. Ha, mashina Kamaz mazlar diskasiga. U somonni medallar budab chiqaradi. Quruq nima tashlaydi? Beda piraz, yerong'oq piraz chiqaradi. Ha, makkani mardi bilan medallaydi. Buningiz kami bormi? Bo'lishi. Buni 230 ga beraveramiz. Telefon nomeringizni aytavering. 99 lik. Aytavering. 915. 915 37 22. Elektr jodilar, har xil jodilar bilan shug'ullanamiz, yasaymiz, olib beramiz, uylariga ishlatib beramiz. Elektrisiyasi necha pul? 1 million 600, 1 million 700, 3.5 milliongacha. 250 ming. Mustafa. 1 million 600 dan deyapsizmi, bo'chkalikmi? Bo'chka qilmaymiz biz. Bo'chka bo'lsa-da. Yo'q. Buni o'sha kan 3.5 million zavod chiqdi. Zavod chiqargan. Xo'p, bizga chaqib diskaga. Kamazda diskat faras qiling. Ne ko'p bo'lgan, elda motori bor. Chivadan solaveradi, bag'dan pudab chiqaraveradi. Somonga ham madad beradi. Somonga sotamiz, somon chiqarib ko'rsatib beramiz. Lekin ko'p